Allah'ın hükmü ile hüküm kılmayan, Allah'ın hükmüne tükürüp koyup, başka hükümler ile hüküm kıladigan, podşohlar, rahbarlar, qozilar ve şular, bunlar ham to'g'ri hisoblanadi. Katta aytgan shuni. Juda ko'p manbalarda bor, siz aynan hozir ham to'p beramiz, siz YouTube'da aytib o'tgansiz. Agar avtoritet bo'ladimi yoki podshoh bo'ladimi, diniga rekord deb o'zining boshqa hukmlar hukm qilsa agar bu to'g'ri hisoblanadi. Qaysi manba? Ko'p manbalarda o'qib qoldim, aynan YouTube'dan sizni ham videolaringizdan to'p berib olaman. Xo'p. Hop, keyin menda savol paydo bo'lib qoldi. Şam müştahid ulamalar aitken size aitken koyuda bu içi İslam Karimov ve Şevkat Mirziyoyevlerinin şeriat noktayı nazarda ve salafi soluklarının fahmi ile hesap kitap kılınsa ve uçlarda okuyarak bir nazar solunsa eğer onların hükmü kendine göre onların toğuk hesaplanadı mı? Yok ki bölmezse toğuk yemezsin. Bir sebepler bu oldu mu? Toğuk yemezsin. Kol. Rahmet. Rahmet. Tağut meselesi de ben suhbat qilganman ve siz aytayotgan masalada fakat bugungi kundagi jamiyatda podshohlarga urg'u berishingiz to'g'ri emas. To'g'ri emas. Hozirgi holatda tağut ma'nosini o'ziga ifoda qilgan sizdan bo'lib qolishingiz mumkin. Tağut o'zi asli to'g'ri tug'yondan olingan. Tug'yon haddan oshish. Shar'iy nuqtai nazardan sizga keraksiz bo'lgan mavzuni jamoatni ichida, ya'ni olam shumul qilib berish haddan oshish. Masalanda tug'yonni, tog'utni agar masalasini keltirib kelsak, unga siz ham tushib qolasiz. Sizni tushirmasam, men tushirmayman hozir. Islom Karimov ham, Shavkat Mirziyoyev ham tushmaydi. Agar ular tushadi desa, siz ham tog'ut bo'lasiz. Rozi bo'lsangiz, siz ham tog'ut deymiz. Tushuna olmaguncha savol beryapsiz. O'shanga javob beryapman. Eshiting. Tog'ut o'zi Allohdan o'zgaga ibodat qilinadigan narsalarga aytiladi. Ibodat kalimasi bor. To'g'rimi? Allohdan o'zgaga ibodat qilinadigan narsalar islom diniga muxolif sifatida qo'yiladi. Masalan, nasroniylik. Tog'utlar bularni kattalari. Buddizm tog'utlar bularning kattalari. Chunki din ular. To'g'rimi? Din. Lekin Islom Karimovni ham borib so'rasangiz musulmonman deydi. Shavkat Mirziyoyev zotan musulmonman deydi, islomni joni dilidan yaxshi ko'radi va musulmonlarga nima qo'limdan kelsa yordam berar ekanman deb yuribdi. Boshqaruv sistemasi din emas. Tog'ut nima edi? Ta'rifida Allohdan o'zgaga ibodat qilinadigan narsalar edi. U xoh hukmiy bo'lsin, xoh jibitiy bo'lsin. Jibit bilan tog'utning farqi bor, bilamiz-a? Jibit deb faqat butlarni aytiladi. But jibit, tog'ut ham jibit o'zi. Masalan, Lot tog'ut edi shu. Lotni din deb Abu Sufyon sahoba bo'lmaslardan oldin, Abu Jahl, Abu Lahablar mushrik holatida din deb talqin qilishdi, islomga muxolif qo'yishdi. Islom xato deyishdi. Tog'ut to'g'risi deyishdi. Lot to'g'risi deyishdi. Islom Karim hech qachon islom xato demagan. Shavkat Mirziyoyev zotan islomni xato deyotgani yo'q. Qur'on o'qilgan joyda nur bo'ladi deyapti. Masalani nima uchun siyosiylashtirayotganlarini juda yaxshi bilaman. Men yana bitta narsani sizga usul qoida bo'yicha aytaman. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ Oyatını eti yapsın, doğru mu? Allah nazil kılmagan narsalar bilan hukum qilganlar, ana o'shalar kafirlardır diye yapsın, doğru mu? Kur'an eti yaptı bunu. Hazreti Ali'ye mi şu yaptı yapırışken idi? Hazreti Ali'ni ham tağut deyişken idi. Ben hiç kaçan Hazreti Ali'ye bugünkü prezidentini, aldığı prezidenti tinglamoqchiman ben. Bu tutdagi usulni tinglamoqchiman. Hazreti Ali'ni kafir deganlar bugungi kundagi yani boshqaruv tizimi din demangan tizim intizomni tepasida turganlarni ham kafir deyapti. Shu o'rinda islom qoidasi bo'yicha siz islom nomidan ularni kafir deyapsiz. Siz emas masalan-da? Hali aytmadim men. Siz emas. To'g'rimi to'g'ri emasmi deb savol berdim. Misol aytayapman. Bu savolni o'zi ham bilib turibdi, bittasi aqli hushi joyida odamlar o'tiribdi.
Yani biz ahmoq emasmiz, bu adam savol berdi, bu narsa masalasida bilmagan narsasini so'rayapti deb. Tamam, sizga men aynan sizni hurmat qilib aytayapman. Nima deyishyapti? Alloh nozil qilgan narsa bilan hukm qilmaganlar kofirlardir. Ana o'shalar kofirlardir. Nimaga? Islom Karimov kofir, Shavkat Mirziyoyev kofir deyapti. Deyapti. Guruhlar bor. Telegramda kanallar bor. Ertalabdan kechgacha bir-birini tog'ut, mushrik deb o'tiribdi odamlar. Sen deyapti, pasport oldingmi? Ha, pasportingiz bormi? Ha, kofir deyapti sizni. Nimaga tog'utning hukmiga bo'yinsinding deyapti. To'g'rimi? Deyapti buni. Men o'shalarga aytayapman. Rahmat bergan savolingizga siz orqali aytayapman. Hozir masalan aytqizaylik. Mana shu gapni gapirayotganlar din nomidan gapiryapti. Omal lam yahkum bima anzalalloh fa ulaika humul kafirun. Ya'ni palonchilar kofir deyapti. Din nomidan palonchilarni kofir deyapti. Alloh taolo ularni kofir demagan bo'lsa, o'zi kofir bo'ldi shu odam. Nimaga? Alloh kofir demagan insonlarni bu kofir deyapti. Bu kofir bo'ladi o'zi. Nimaga? Alloh nozil qilgan narsa bilan hukm qilmadi o'zi. Ma'noga tushundingizmi? Din nomidan gapirayotgan odamniki xatarlik. Men fatvoni nima uchun gapirdim? Siz hozir karomat qildingiz, savol bering. Aynan shu mavzu. Masalan, bir odam chiqsa-ki, men jamiyatni demokratik siyosat bilan boshqaruviga roziman desa va aytsa-ki, bu din emas desa. Men musulmonman, namoz o'qiyman, namozni tan olaman, islomni tan olaman, lekin mana shu boshqaruvda musulmonlar uchun hozirgi jamiyatni, hozirgi sistemada shunda musulmonlarning huquqlariga foyda bor desa, balki u ajr oladi u. Nimaga? Chunki u bir narsadan foydalanib islomga xizmat qilmoqchi. Men bugun bittasiga savol berdim. Demokratiya haqida ham savolingiz kirib ketadi. Menga aytibdi-ki, demokratiya kufrmi, kufr emasmi dedi. Men unga mantiqan savol beryapman. Siz adayingizni nima deb chaqirasiz uyda? Nimaga? Yo, shariatda bormi? Shariatda bormi? Qatta aytilgan. Qur'onda bormi? Nimaga dada deb aytyapsiz adayingizni? Ana shu sistema sizni uyingizda, ya'ni rozi bo'lgan sistema u. Dadayingizni dada deyishligingizni shariat aralashmaydi unga. Siz amal qilayotgan sistema dadayingizni dada deyavering. Hech kim uni kofir kufr demaydi. Menga savol bergan, dadamni dada desam kofir bo'lamanmi deyapti. Noto'g'ri savol. Buni tushuntira olmayapman men. Ya, tushuntiryapman-da, tushunish xohlamayapti odamlar. Bolalar. Siz uyingizda ayolingizni nima deb chaqirasiz? Sizlaysizmi, sansiraysizmi? Sizlayman desa kofir bo'lding deyapsiz. Nimaga? Xotinini sizlash yo'q Qur'onda. Qur'onda yo'q-da, xotinini sizla degan oyat yo'q. Payg'ambarimiz xotinni sizlamagan kofir bo'ladi demaganlar. Masalan, sansiragan. Bu insonlar o'zlarining hayotlarida amal qilishi mumkin bo'lgan sistema bor va ideologiya bor. Qanday bo'ladi? Shar'iy mahkama emaski. Mahkamalarda Alloh hukmlari. Yo, hozir tushundingiz-da o'zingiz bildingiz-da. Biz shar'iy diniy davlatda yashamayapmiz. Ha, tushundim. Siz masalan deylik, sizga nima qanday tushuntirsam bo'ladi? Siz Qirg'izistonga borib, bir jinoyat qildingiz Qirg'iziston anaqasida yurtida. Va sizga aytayaptiki, sen bana bana bu işlerge kure cinayet kıldın desin, size aytasın ki ben Özbek fukarası ben, Özbekistan kanunu bilen beni cezalı deseyiz. Ne doğru ki bu? Hiç kim aytiyatkeni yok Özbekistan'da mahkemeler dini, İslami deyip. Zaten ona kadar. Siz o şey tizimi içi de parahorluk kılıyetken, korrupsiyaya aralaşıyetken, başka adamlarını, aybı hatalarını bütün başlı tizimge beramiyiz demiz. Bitti adamını zulüm körgeni bilen, milyonlar adamını adalet topiyetkenini almıştıramiyiz de. Ha, sizge, aynen sizge hem bitti adamge hem zulüm buluşligige taraftarmaz mı? Lekin sizde kayırda, kaysi mantık asasıda, şeriatının kaysi kaidesi asasıda, ya'ni davlat mahkamasida shariatni talab qilingan. Qatta.
Yok, bunaqa narsa yok. Siz kitap okuyun. O'rganing. Belki siz ko'rgan zulmingizni reaksiyasi olarak bunu talab qilayotgandirsiz. Sizga men shar'iy tomondan aytayapman. Zulm ko'rganingiz uchun siz behuda qolib ketmaysiz. Albatta ajr olasiz. Musulmonsiz-ku. Ko'rgan zulmlaringizni evaziga qiyomat kuni odamlar aytadi. Zulmi uchun berilgan ajrni ko'rganda aytadiki, "Voy Rob, shunchalik ajr berar ekansan, dunyoda qiymalab meni o'ldirganingga ham rozi bo'lardim" deydi. Bundan xotirjam bo'ling. Agar zulm ko'rgan bo'lsangiz, Alloh ajringizni beradi. Unda u zoya ketmaydi. Lekin siz ko'rgan zulmga hamma javobgar bo'lishlikka majbur emas. Sizni ko'rgan zulmingizga mabodo korrupsiya bo'yicha amal qilgan, o'sha o'zi tanish bilishlik qilgan, sizga tuhmat qilgan odam bo'lsa javob beradi. Javob beradi. Lekin siz shar'iy mahkama emas, davlat mahkamasini oldi o'tiribsiz. Nima qilish kerak? Unga yarasha javob beriladi. Dalillar tiqilib yotibdi. Abbosiy xilofati o'tirib olding. Abbosiy xilofati ag'anagan paytda islom o'lkalarini kimlar bosib olgan? Mo'g'ullar bosib olgan. Xuloku degan Chingizxonning nabirasi bor. Xuloku. Xuloku Abbosiylarni qulatgan. Keyin Damashqda, Iroqda ko'p joylarda o'zini mahkamasini qurgan. Mo'g'ullarning mahkamasi islomga mutlaqo aloqasi yo'q. Yasoq degan mahkama qurgan. Yasoq. Nima degani yasoq? Taqiqlar degani. Turklarda yasoq degani taqiq. O'sha taqiqlar bilan dunyoni jamiyatni boshqargan. Islom tarixida birorta ahli ilm, imom, amir, musulmon yo'qki, islomdan boshqa hukm bilan jamiyat boshqarilsin degan da'vo qilmagan. Birortasi. Islom tarixida yo'q. Lekin islomdan boshqa hukm musulmonlarning ustida turgan bir qancha muddat. Yasoqni mo'g'ullar musulmonlar ustida tatbiq qilgan. Ibn Taymiyadan shunga kelib so'rashgan. Bizga mo'g'ullar bosib oldi. Endi qozixonalarga, mahkamalarga yasoq asosida o'zlarini ishlarini taklif qilyapti. Biz mo'g'ullarning qo'lida ishlasak bo'ladimi deyishgan. Bitta odam zulm ko'rgan bo'lsa, hamma jamiyat zulm ko'rishlikka majbur emas. Nima degan Ibn Taymiya? Bo'ladimi emas, vojib degan. Borib sen o'sha joyda ishla degan. Nimaga? Sizga o'xshagan musulmon odam o'sha joyda o'tirsa, bir musulmonning mahkamasi unga ro'baro kelsa, unga yordam beradi. Siz ishlamasangiz, bu ishlamasa, u yerda mo'g'ullar o'tirib oladi. Keyin musulmonlar kelsa, unga zulm qilinadi. Men sizni to'g'ri tushundim. Ko'rgan zulmingizni reaksiyasi xolos bu. Lekin shariat emas, buni shariat deb olmang. Sizni mahkama qilayotgan mahkamani qoidasi bilan unga yurasiz. Undan mahkamani o'zgartir, shariat bo'yicha gapir, men senga hadis aytayapman desangiz, o'rni emas-da, mantiqiy emas-da u. Shar'iy emas. Shar'iy emas. Ibrohim alayhissalom nima dedilar mushriklarga borib, dinni da'vatni, shariatni o'rgatayotganda nima dedilar? Butga sig'inadigan odamlar edi ular. Ha? Biz hozir butga sig'inmaydi bizdagilar. Ular butga sig'inardi. Nima dedilar? Aytdilarki, "Falamma ra'a kawkaban qala hada robbi" dedilar. Odamlarga yulduzni ko'rsatib, "Mana bu yulduz meni Robbim" dedilar. To'g'rimi? Ular uni tushunmaydi. Shariat vahiy kelyapti menga. Shariat bo'yicha senga hadis aytayapman desangiz, zotan tushunmaydi, tushunish xohlamaydi ham. Mavzu unaqa joy emas. Likulli maqomin maqol va likulli maqolin maqom. Har bir gapni o'rni bor, har o'rinni o'zini gapi bor. To'g'ri kelgan joyda hadis aytib ketilmaydi. Hadisni qabul qiladigan bor, qabul qilmaydigan bor. Qabul qilish qilmasligi uning e'tiqodiga bog'liq emasligi bor. To'g'rimi? O'shaning uchun demak, masala asli savolingizdan ko'zlangan maqsad sizni ko'rgan zulmingizni reaksiyasi ekan. Alloh taolo ko'rgan zulmingizga ajr bersin. Va ba'zi o'rinlarda Alloh subhanahu va taolo zanjir band qilib jannatga tortadi odamlarni. O'sha ish bo'lib o'tdi. Sizni boshingizdan mahkama bo'lib o'tdi, hamma narsa bo'ldi, balki ichkariga kirib chiqdingiz, balki qiynaldi, ishtirof soldi, masalan. Shu kimdan bo'ldi aslida? Allohdan bo'ldi. Yaxshilik, yomonlik Allohdan bo'lib o'tdi. Xotirjam bo'ling, adolat qilgan ajr oladi. Zulm qilgan jazoga qoladi.
Bu hiç kaçan özgürmeydigen kaide. Allah Teala لَنُهُلِكَنَّ الظَّالِمِينَ degen. Zalimlerini elbette elbette halak kılaman. Halak kılamız degen. Zalim necat takmıydı. Bizden soralgen narsa şu. Biz zalim bu miydik? Biz zalim bu miydik? Zalim, mazlum tanlağı mecbur bu kalsa mazlumlikini tanlaydık. Sizce aslında mazlumlik mübarek misin? Siz uşalarında orada da oturup alıp başka adamda zulüm kıladırken bu kalsayız mı bırak? Doğru mu? Şunun için siz halatınızda şükür kılın. Ve hargiz hargiz mini başımdan ötken işe hiç kim cevap vermez. Hiç kim cevap vermez. Mini başımdan ötken iş, mini başımdan öttü. Kadar-ı ilahi bu. Şu narsa varken, iki tane narsa var. Bittesi sizge bu meselede acır vardır. İkincisi nimeyizdir baru, Allah Ta'ala sizi közüyüzü açıyetkendir. Nimeyizdir bar. Uyan bunu şu mümkün. Siz hatırcan bulup ben mazlum ben deyiştikte hali şaşırmayın. Belki siz kim gedir zulüm kıldığınızı, kandaydır Allah Ta'ala bir askerini cönetip sizge zulüm yani kasasını agendir. Muğullar İslam ümmetini basıp agende, Muğullar. Adamlar etken. O şey, çünkü Buhara'da bir katta Allah'a gelip Muğul etken. İslam hak deysen, Allah yakış koradı Müslümanlarını deysen, demek ki biz galip olduk deyken. Muğullar galip bugün. Parakende deyken hemen yoruna. Doğru mu? Demek ki biz galip olduk deyken de o kişi etken ki çobanını bilesen mi? Çobanın koyuları burada. Koyular haddan aşağı çigereden çıksa özünü itini yönetedi. Doğru mu? Sallaram Allah'ını itsen deyken. Biz yoldan azdık, Allah Teala sallarını yönetti bizge deyken. Müslümanlar şuna kabul iş gereği itikadı. Hatırcan bulun Müslüman yutkızmaydı. Siz Müslümanınız yutkızmayız. Lakin hikmetsizlik kımaslık gerek. Hikmetsizlik kımaslık gerek. Allah Teala hikmetsizlikini yaman koradı. Hikmetini yakış koradı. Kimini yakış korsa hikmet veredi. Kur'an'da ayolge acıraşbit yaptı. Erbilan hatan acıraşbit yaptı. Ayolge ayetti ki 2 yıl balanı emizlesen dedi. Çünkü ortada bala kapkit yaptı dedi. Acıraşıp geçse bala parakende buladı. Ayalını zimmesige emizişlikini vacip koydu. Erkeğini zimmesige uşa ayalını avukatı bilen, kiyin başı bilen tamilleşini vacip koydu. Hikmet mi bu? Hikmet. Tezkarası bulsa hikmetsizlik buladı. Erge ayçse sen balanı emiz dese. Er emiz amaydı onu. Hatınge sen mal dünya tap dese o tapgeni bereke bu miydi onu? Mana şu masalalarda biz hikmetli bo'lishimiz kerak. Peygamber aleyhissalatu vesselam kelishmadilarmi? Shariat nozil bo'lar ekan 360 ta but Ka'bada turardi. 360 ta but. Darrov o'rnilardan turib sindirishni boshlaganlari yo'q. Madinaga kelganlarda yahudiylar bilan kelishmadilarmi? Kelishdilar. Ular bilan oldi-berdi qildilar. Sahih hadis bor, sahih Imom Termiziyda. Tuvuffiye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber aleyhi salatu ve selam vefat ettiler ve dir'uhu merhunetun ala seb'ati şa'iran dediler. Degen hadis. Yani soğutları Yahudinin kolu da 30 sa' arpaga garovga berilgan ekan. Vafot topganlarda zimmalarida 30 so arpani olib yeyish uchun olganlar pul bo'lmaganligi uchun yahudiyga anaqani berganlar sovutlarini. Hadis to'g'risida gap ko'pda, ba'zilar buni matnida munkarot bor deydi, boshqa narsa deydi, lekin bu o'shalarni tan olishlikka, ular bilan, ya'ni tan olish degani ularni sistemani ichida qabul qilishlikka o'sha sistemaga yarasha inson e'tiqodini, amaliyotini joriy qilishligiga dalil bu. Ismingiz nima edi? Abbos aka. Bunga yaxshi e'tibor bering. Siz hayotingizda hikmatli ish qiling. Aytgan gapingiz bo'sh ketmasin. Hadisni bo'sh gapirib yubormang. Hadis bu. Imom Malikdan yo'l-yo'lakay fatvo so'rasa, yo'l-yo'lakay aytib ketaverar ekan fatvoni. Hadis so'rasa, to'xta der ekanlar. Hadis yo'l-yo'lakay aytilmaydi.
Hatta hadis sorulsa uyga kirib, g'usul qilib, chiqib turib kursiyni qiblaga qaratib, soqollarini tekislab, kiyimlarini tekislab, keyin hadis aytarkanlar. Hadisni bo'sh joyga gapirib olmaslik kerak. Tushundingizmi?